ey erkaklar ayolingiz xotin emas xonim deb ayting ichingizda de mardlari bo'lsa suyukligim yorim deb ayting xotin emas jonim deb ayting jonin sizga fido qilganku bitta bo'lsa qo'ngan yuzidan ming yil keta olmaydi kulgu xotin demang sovuq bu kalom hech bo'lmasa ayolim denglar yolg'ondakam bir yilda bir bor senda fikru hayolim dinglar. xotin deya alqamang zinhor hech bo'lmasa ayting ismini 20 yil o'tsa ham mayli bir bor maktab qo'ying ismini. onasi onajonisi ding. ming o'rgilsin mehriboningiz uning shodon kulgularidan nurga to'lsin xonadoningiz gulim dinglar. gulim dinglar, farishtam dinglar, ayting sizdan nima ketadi axir bitta shirin so'zingiz ming yil yashashiga yetadi xotin deysiz hoy deysiz goho mohim oyim desa bo'lmasmi bitta so'zdan birgina so'zdan yarimgina ko'ngli to'lmasmi ranjitsalar gohida bilmay qancha bo'lsa baqirib to'ying lekin yoshi qirqdan oshsa ham yaxshi qiz deb chaqirib qo'ying aziz tinglovchilar internet materiallaridan foydalangan holda she'rni og'abek hodiyev o'qidi e'tiboringiz uchun rahmat